Hurmatli hamyurtlar, endilikda hamyonbop va bir yillik kafolatga ega bo'lgan yengil mashinalardan tortib, pikaplar, jak mikroavtobuslar va 3 tonnadan 80 tonnagacha bo'lgan yuk mashinalarini hamda manipulyator, benzovoz, shakman, bartavoylarni China Motors avtosalondan xarid qilishingiz mumkin. Xitoyni Jack, Shakman, FAV kompaniyalari bilan hamkorlikda avtomobillar full komplektatsiyada yetkazib beriladi. Barcha to'lovlar bank orqali amalga oshiriladi. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. RT agentligini Shot agentligiga tayanib xabar qilishcha, 22 avgust kungi janglarda Rossiya armiyasini 810-chi dengiz piyoda qo'shinlari va 11-chi brigadasini birlashgan bo'linmalari, Qo'shma Shtatlarning SRU va Pentagonga ishlaydigan Forward Observation Group xususiy harbiy kompaniyasini barcha askarlarini yo'q qildi. RT agentligiga ishonilsa, bundan tashqari Ukraina armiyasi o'zini 60 nafar askari bilan 3 kozak harbiy zirhli mashinasini ham yo'q qildi. Xullas, Kursk frontida Bradley mashinalari oldida turib maqtanib suratga tushgan Qo'shma Shtatlardan kelgan yollangan askarlar 22 avgust kuni nariga dunyoga bepul yollanma oldi. Endi Ukrainani Sevastopoldagi Kerchensk bo'g'ozidagi Kavkaz portida zarba bergan Rossiyani temir yo'l paromiga aloqador xabarga o'tamiz. Union agentligiga ko'ra, 22 avgust kuni Ukraina qurolli kuchlari Neptun raketalari orqali Kerchensk bo'g'ozida Konrad Trader paromiga zarba yo'llab Rossiyani temir yo'l paromiga jiddiy talofat bergan. Qurbonlar haqida hozircha tasdiqlangan ma'lumot yo'q, ammo jarohat olgan va qutqarilgan kishilar soni 17 nafarga yetgani to'g'risida xabar tasdiqlandi. Ukrainani hafta ko'zgusi agentligiga ko'ra, Ukraina armiyasi o'zini bu turdagi harakatlari bilan kundan-kunga o'z fojiasini yaqinlashtirmoqda va endi Rossiyani Kursk uchun javobiga Konrad Trader kemasi uchun javob ham qo'shildi. To'g'rirog'i endi Ukraina yanada og'irroq ssenariyga tayyorgarlik ko'rishi lozim bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Associated Press agentligining axborotiga ko'ra, 23 avgust kuni Qo'shma Shtatlar Ukraina navbatdagi qurollar yordam paketi ajratish to'g'risida qaror qabul qildi. Bu safargi 125 million dollarlik qurollar yordam paketidan ma'lum qilinishicha, Humers va Javelin raketalari, shuningdek, dronlarga qarshi kurashish uchun radioelektron qurollar o'rin oladi. Endi Kursk viloyatidan 1 kilometr uzoqlikda qirib tashlangan Ukrainani diversion guruh haqida qisqacha so'z yuritamiz. Ukrainani Strana agentligining axborotiga ko'ra, 22 avgustdan 23 avgustga o'tar kechasi Kursk viloyatidan 1 kilometr uzoqlikdagi Skrilevkida Ukrainani diversion guruh aniqlangan. Keyin esa ular Rossiya armiyasining maxsus bo'linmasi tomonidan Skrilevkini tozalash jarayonida qirib tashlangan. Strana agentligiga ishonilsa, uncha katta bo'lmagan Ukraina diversion guruhidan 7 nafar jangchi to'qnashuvda o'ldirilgan va 2 nafari asir olingan. Qolaversa, diversion guruh 2 zirhli avtomobilidan ham ayrilgan. Endi Putin Rossiyani Ukraina bilan chegaradosh hududlari bo'yicha o'tkazgan yig'ilish haqidagi xabarga yuzlanamiz. Interfax agentligining ma'lum qilishicha, 22 avgust kuni Putin Kursk, Belgorod va Bryansk viloyatlaridagi vaziyat bo'yicha katta yig'ilish o'tkazgan. Unda Kursk gubernatori Aleksey Smirnovni bildirishicha, ayni paytda aniq sanalarda 22 avgust holatiga ko'ra Kurskdan 152566 nafar kishi xavfsiz hududlarga ko'chirildi va Kursk'ni jangovar harakatlari davom etayotgan hududlarida umumiy 19376 nafar Rossiya fuqarosi qoldi. Tabiiyki, gubernator Aleksey Smirnovga ko'ra, ular ham yaqin kunlar ichida harbiy to'qnashuv hududidan olib chiqib ketiladi. Kursk gubernator Aleksey Smirnovga ko'ra, 22 avgust bo'yicha Kursk viloyatidan ko'chirilgan 12 mingdan ortiq kishi vaqtincha barpo qilingan lagerlarga joylashtirildi. Shulardan 3407 nafarini esa yosh bolalar tashkil qiladi. Belgorod gubernatori Gladkovga ko'ra esa Belgorodga Ukrainani havodan hujumlari to'xtagani yo'q. Ammo Kiyev hali viloyatga quruqlik orqali yirik operatsiya tashkil qilmadi. Shunday bo'lsa-da, hozirda Belgorodda qo'shin Ukrainani katta sovg'alar bilan qarshi olishga tayyor. Aholini ko'chirish uchun esa 12 ta lager barpo qilindi. Putinning ushbu yig'ilishda bildirishicha, Ukraina endi oxirigacha javob beradi va Rossiya armiyasi o'z oldiga
qo'yilgan maqsadga erishgunga qadar harbiy operatsiyani yakunlamaydi. Putinni ishonch bilan ma'lum qilishcha, Ukraina urushi Rossiya uchun yerdagi urushlarning eng so'nggisi bo'ladi va shu urushdan so'ng Rossiya aholisi o'zini bir emas, bir necha asrlarga qadar xavfsiz his qilgan holda hayot kechiradi. Bu degani bu safar Ukrainaga qo'shib Rossiyani dushmanlar ham yo'q qilinadi va shundan keyingina urush yakunlanadi degan gapdir. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.